shu karantin ilohim tezroq tuzalsin. Hamma kasallar tuzalib ketsin. 1-avgustgacha cho'zilmasin. Ham niqoblarni tez-tez yechinglar. Shuni maslahat beraman. O'zbekistonda mamlakat qismlarini rangli hududlarga ajratish tartibi va kuchaytirilgan sanitariya gigiyena nazorati 1-avgustga qadar saqlanib qolinishi to'g'risida qaror olindi. Ushbu qarorga ko'ra jamoat joylarida tibbiy niqob va antiseptik vositalardan foydalangan holda harakatlanish, ijtimoiy masofani saqlanishi ustidan nazoratni kuchaytirish belgilandi. Biroq o'zbekistonliklar bu xabarni turlicha qabul qilmoqda. Ayrimlarning fikriga ko'ra jamoat transporti, kafe, restoranlar va umumiy ovqatlanish shoxobchalari buyum bozorlarining faoliyatiga ruxsat berilgan bir paytda jamoat joylarida niqob taqib yurishning samarasi yo'qqa chiqishi, ijtimoiy masofani saqlashdan ma'no qolmasligi mumkin. Bundan tashqari ko'plab faoliyat turlariga ruxsat berilgan bir paytda niqob taqish va ijtimoiy masofa saqlash tartibining saqlanib qolinishi karantin vajibi bilan odamlarning harakat erkinligini cheklash va katta miqdordagi jarimalar solishga bahona vazifasini o'tashi mumkinligi to'g'risida ham fikrlar ko'zga tashlanmoqda. Biroq bir vaqtning o'zida koronavirus turib olganlar soni ortib borayotganiga asoslangan ba'zi o'zbekistonliklar kuchaytirilgan sanitariya gigiyena tartibi saqlanib qolganligini ma'qullab chiqqanlar. BBC deyarli 3 oydan beri amalda bo'lib kelayotgan karantin tartibining yana uzaytirilishi yuzasidan odamlarning munosabatini o'rganish maqsadida poytaxt ko'chalarida odamlarga mikrofon tutdi. Karantinni nimani kuchaytirish kerak? Dezinfeksiyani. Men o'ylayman, qani bozorga kelamiz, 6:30dan 7:30gacha kelamiz masalan bozorga. Hali darvoza ochiq bo'ladi, lekin mana bunaqa tekshiradigan dezinfeksiya ochilmagan bo'ladi. Bitta anaqa bo'lmaydi. Masalan, men o'ylayman 6:00dan ertalabki 6:00gacha tursalar, bitta o'tsa odamlar. Keyin ismi almashib mana shunaqa kuchaytirsalar, balki virus bozorga kirmaydi. Bu yomonlash emas, prosta mening fikrimni aytyapman. O'z-o'zini himoya qilish baribir o'z-o'zidan masalan bir-birlarini hurmat qilish ham ko'p yaxshi bo'lib ketdi. O'shanga qarabdi endi. U uzaytirish endi o'zini o'zi nima deydi? Qaramaslik bu ko'payib ketyapti deb aytyapti. Eshityapmiz mana internetlarda har xil anaqalar beryapti. Baribir o'shani ham oldini olish bo'yicha ham endi uzaytirgan menimcha ma'qulroq deb o'ylayman. Maskani обязательно 3 mahal almashtiryapmiz. Qo'limizdan dezinfeksiya qilyapmiz. Damadam yuvamiz. Shu gigiyenaga rioya qilish kerak-da. Bo'lsa demak, karantin uzaytirilgani to'g'ri qaror bo'ldi. To'g'ri qaror. Hamma rioya qilish kerak-da, xullas. Kasallikni oldini olish uchun. Mana bitta odamni lechenya qilish uchun 65 million so'm ketadi. Agar bitta darvozadan bitta virus ushlansa, nechta odamni saqlab qolamiz? O'sha 65 million mashinada tarqalib ketaveradi. Masalan, pulni o'zi bo'lmaydi, yetkazishni o'zi bo'lmaydi. O'shaning uchun bitta 65 millionni maosh qilib bersa, hamma nimani kuchaytirsa, mana militsiyalar yuradi, sanitarlar turadi, shularni kuchaytirsalar, menimcha virus yo'qoladi. Mani fikrim shu. Har bitta magazinga ham, aptekalarga ham shunaqa narsalarni qo'yib tursalar, menimcha yo'qoladi shu narsa. Karantin 1-avgustgacha uzaytirildi. Shunga munosabatingiz qanaqa? Bu to'g'ri bu qaror bo'ldimi uzaytirilishi yoki yengillashtirish davom etish kerakmi edi? Yo'q, hozir masjidda ketsa yaxshi, lekin ko'payib ketyapti, aholi orasida ham chiqyapti. Mashina ushlab turishgani ham yaxshi. Agar yengillashib ketsa, endi ko'payib ketishi mumkin aholi ichida. U shundoq ham chiqib turibdi, agar shuni ushlab turishganda. Katta ehtimol bilan so'rov o'tkazilgan hududda rasmiylar va ko'p sonli ichki ishlar xodimlarining mavjudligi tufayli odamlar o'z fikrini bayon etmaslikni ma'qul ko'rdi yoki bu masala bo'yicha fikr bildirishni istamadi.